Sevmiş sahası bir üniversite, sevmiş sahası toplum sağlıklı bir okul sanatından. Gece kalbim sahası bir ama sayısında bir asıl üniversite. Reis Kursu Reis Mütlası Hamid'in en sürü olarak Fadir Tanrı Arif Okunan ve Tarkı'nın sürü kaptır yavrum için bir var ki farklı gider. Taraflarının sahanları olarak bırakmasının bölüm kuratları olduğu sahaya. Sultan için Sat Fadir Mahmut Mühendisi Arif'e Yavrum Tanrı Fahmı Ağabey. Tümay için Abdülman'dan Sat Fadir. Cemal Mühendisi Dostman Ağabey. Cavrulancı Halkbaşı, Kırbiyi Kovdan Tümayesi Avukat Tamam Tutar. Cavrulancı Ahmet Havanı Tümayesi Avukat Tamam Tutar. İstihbarlı. Necdar Bölçen Uzarlı Tümayesi'nin Büyük Yunanlıcı 13 Mayıs'ta Tüm Gazetan. Özbekistan Respublikası Nerkozun Uzarlı 5. Mandası 3. Tümayesi Ağlamış. Nerkozun Uzarlı 9. Mandası Eski Kahretler 3. Tümayesi Ağlamış. Ah, Germany Darbulan Sultanı Tüm. Satmari Otobik Ahmet'in Zavrulay Cinesi'nin Davlat, sanayisi davlat tomonidan bir tergan shikoyat yozsam, ishda to'plangan davrlar bilan ta'rif qilib, sud tergov o'tkazish yo'li bilan o'rganib, sigorta hayoti ajrim qiladi. Jinoyatlar bo'yicha Muzaffar tumanining 2021 yil 13 maydagi Sarpoy Otabek Abdulmanov zodaga hukm chiqardi. O'zgartirilsin. Sud hukmining termini sayyohlar qurishi matroq faoliyat qurish o'rnatishi matroq javob qilmoqchiman. Demoratoruz tamamen 2020 yıl 3. iyul günü tasdikman yöntemiş Dekir Ekspres Vayfa Aslak Çekemen Cahil Dertleri Şafları Tolkun Hacı Eşkülen Sattari Artık Otobiyi Kartın Mamanıza da ortasında tüzülgen Sırtlandıra Dolayatı Temiz Şahar Mahkaman Adası Sırtlandı Ülkesi 67 Cahilişke 42. sonu Anlı 44. sonu Bakıralarını Sattari Otobiyi Kartın Mamanıza da bir Sattari'nin Bocet Assalomu alaykum, hurmatli protsess ishtirokchilari, ommaviy axborot vositalari, mustaqil jurnalistlar, blogerlar. Mana hukmni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 470-chi moddasi talabiga ko'ra sud o'z qarorini e'lon qilgandan so'ng uni mazmun mohiyatini taraflarga tushuntirib berish shartiyatidagi protsessual norma mavjud. Ushbu protsessual norma talablaridan kelib chiqqan holda men bugun sudlov hay'ati tomonidan qabul qilingan ajrimni mazmun mohiyatini qisqacha tushuntirib o'taman. Sudni hukmiga ko'ra sattorlik mana yuqorida qayd qilingan asoslarga ko'ra 5ta epizod bo'yicha aybli deb topilgan jabrlanuvchi tomonidan tuhmat bog'liq shuningdek Ahmedova hamda Narbayevalarga nisbatan tuhmat qilganligi hamda o'sha Turdiyevni jabrlanuvchini qo'rqitib uni mulkini beradigan sharoitga solib qo'yib 10 ming AQSh dollari talab qilganlikda hamda jabrlanuvchi Toraevdan tovlamachilik yo'li bilan 5 million 40 so'm bo'lgan Vivo X5 rusumli telefon apparatini tovlamachilik yo'li bilan talab qilganlikda ayblangan bo'lib ushbu sudning hukmi ustidan davlatning apellyatsiya shikoyatlar vajlarini biz mana tekshirib ko'rdik. Sud muhokamasida taraflarni fikrini eshitdik, taraflar muzokara nutqlarini hamda sudlanuvchini oxirgi so'zini eshitdik. Endi mana sudlov hay'ati nima asoslarga ko'ra, qanday asoslarga ko'ra mana yuqorida qayd qilingan to'xtamga kelinganligi mazmun mohiyatini tushuntirib beraman. Shikoyatdagi vajlarga to'xtalsam, shikoyatda sattorlik asosida ayblanganligining aybi dalillar bilan isbotlanmaganligi, sattorlik tovlamachilik jinoyatini sodir etmaganligi, jabrlanuvchilarni mulkiy yo'sindagi harakatlarni sodir etishni talab qilganligi yoxud o'z mulkini berishga majbur qiladigan sharoitga solib qo'yganligi holati dastlabki tergov va birinchi instansiya sud muhokamasida
uz sportun topuna geldiği ve uçuk olaylarını kursatıp ki, rahat bir mağdurların mavcud imasını yapıdaki vajlar hususunda, şikayetteki uçuk vajlar, cabırlanmışlar, Turay, Şopurlar'da, Turdayev, Oğlan Kudaygördeyev, Abdullah Karlı, Hakim, Cemal, Cavlar'da, Tanciyev, Adam Murad'da, Koyan, Maşrab'da, Kişkulat'ın birinci instansı hamda apelasyon instansiyası süt mühendisindeki kursatürleri, yüzleştiriş süt tergiyonu hareketleri, şunun da güneşi materyallerdeki kanundan hazırlatılırken tartıpta toplanan, tekşerilen, hamda babalanan darbeler mazmuyundan uz sportun topadı hamda mikor itarda uçlu varlarımız diken prosesiye kirli. Şunun da şikayette Sattori, Ahmet Baba Narvayvalar'da tutmak tutmagandigi. Uçlu halatlarda Sattori asosuz ayblangandigi. Sattori'nin Ahmet Baba Narvayvalar'da tutmak tutmagandigi halatı darlarından sportlanmagandigi hakkıdagi başlardan biz kirlişmadik. Bu halat ana birinci instansiyada uçlu jabrlanuvchilar so'roq qilingan, biz apellyatsiya instansiyasi sud muhokamasida ham so'roq qildik. Hamda ushbu ko'rsatuvlar bundan tashqari Termiz shahar prokuraturasi 2019-yil 11-yanvar kunidagi Ahmedovaning harakatlarida jinoyat alomatlari bo'lmaganligi sababli Jinoyat protsessual kodeksining 83-moddasi 2-bandiga asosan jinoyat ishini qo'zg'atishni rad qilish haqidagi qaror bilan shuningdek, Denov tuman prokuraturasi 2020-yil 30-oktyabrdagi qo'shimcha tergovga qadar tekshiruv natijasida Denov tuman PKDO bo'limi sobiq mudirasi Narbayevaning harakatlarida pora olish yoki boshqa jinoyatlar alomatlari aniqlanmaganligi sababli jinoyat ishini qo'zg'atishni rad qilish haqidagi qarori va boshqa bir qator obyektiv dalillar yig'indiridan o'zini isbotini topdi deb hisoblaydi. Endi qonun mazmuniga ko'ra tuhmat qilish maqsadli uydirmalar tarqatish deganda ularni hech bo'lmaganda bir kishiga istalgan shaklda og'zaki, yozma, telefon orqali, kompyuter yoki internet yordamida yetkazish tushuniladi. Uydirma deganda uydirmachi tomonidan amalda mavjud bo'lmagan yoki soxtalashtirilgan hodisalarda namoyon bo'ladi va tuhmatdagi uydirmalar mutlaqo yolg'on yoki kishini og'rishlantiradigan ma'lumotlarda ifodalanadi. Axborotlashtirish to'g'risida qonunning 12.1 moddasida veb-saytning va veb-sayt sahifasining yoxud boshqa axborot resursining egasi, shu jumladan bloger hamda erkin foydalanishi mumkin bo'lgan axborot joylashtiriladigan internet jahon axborot tarmog'idagi o'z veb-saytidan va veb-sayt sahifasidan yoxud boshqa axborot resursidan fuqarolarning shaxsi va qadr-qimmatiga yoki ishchanlik obro'siga putur yetkazuvchi ularning shaxsiy hayotiga aralashishga yo'l qo'yuvchi axborotni tarqatish, qonunga muvofiq jinoiy va boshqa javobgarlikka sabab bo'ladigan o'zga harakatlarni sodir etish maqsadlarida foydalanishga yo'l qo'ymaslik shartligi, veb-saytning va veb-sayt sahifasining yoki boshqa axborot resursining egasi, shu jumladan bloger hamda erkin foydalanishi mumkin bo'lgan axborot joylashtiriladigan internet jahon axborot tarmog'idagi o'z veb-saytiga va veb-sayt sahifasiga va boshqa axborot resursiga ham hamma erkin foydalanishi mumkin bo'lgan axborot joylashtirilgunga qadar uning to'g'riligini tekshirishi, shuningdek joylashtirilgan axborotning noto'g'riligini aniqlangan taqdirda uni darhol o'chirib tashlashi shartligi belgilangan. Biroq sudlanuvchi Sattori Respublika ixtisoslashtirilgan onkologiya va radiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi Surxondaryo filiali xodimlari bilan ishlash bo'yicha mutaxassisi Ahmedovaning faoliyati yuzasidan, shuningdek dehqon Denov tumani PKDO bo'lim mudirasi Narbayevaning 2,5 million so'm pul va 2 kg pista talab qilganligi yuzasidan axborot to'plab hamma erkin foydalanishi mumkin bo'lgan ijtimoiy tarmoqlarga axborot joylashtirilgan qadar uni to'g'riligini tekshirmasdan Ahmed va Narbayeva haqida amalda mavjud bo'lmagan, ularning shan va qadr-qimmatiga, shuningdek ishchanlik obro'siga putur yetkazuvchi mutlaqo yolg'on hamda obro'sizlantiradigan Ahmed va Narbayevalarni sharmanda qiluvchi uydirmalardan iborat axborotlarni ijtimoiy tarmoqlarda tarqatib yuborgan. Shikoyatda bundan tashqari birinchi instansiya sudida qasddan yolg'on guvohlik bergan hamda guvohlik berishdan bo'yin tovlagan va
guvohlarga nisbatan ularni jinoiy javobgarlikni hal etish haqidagi vajlar qo'yilgan. Jinoyat kodeksining 138-chi moddasi 1-qismi dispozitsiyasiga ko'ra yolg'on guvohlik berish, ya'ni surishtiruv olib borish dastlabki tergov chog'ida yoki sudda guvohning yoki jabrlanuvchining bila turib yolg'on ko'rsatuv berganligi uchun, shuningdek Jinoyat kodeksining 240-chi moddasi 1-qismi dispozitsiyasiga ko'ra tergovga qadar tekshiruv, surishtiruv olib borish dastlabki tergov vaqtida yoki sudda guvoh yoki jabrlanuvchining ko'rsatuv berishdan bo'yin tovlaganligi uchun jinoiy javobgarlik belgilangan. Qonun mazmuniga ko'ra surishtiruv, dastlabki tergov va sud jarayonida guvoh yoki jabrlanuvchi tomonidan isbotlash ahamiyatiga ega bo'lgan holatlarni atayin buzib ko'rsatish yolg'on ko'rsatuv berish hisoblanadi. Shuningdek, ishning haqiqatga to'g'ri kelmaydigan yoki buzilgan faktlarni xabar qilish yoki bo'lgan faktlarni inkor etish yoki ushbu faktlar haqida ko'rsatuv bermaslik ham yolg'on ko'rsatuv berishdir. Guvoh jabrlanuvchi uchun ko'rsatma berishdan bo'yin tovlashi deganda esa ko'rsatma berishdan bosh tortish maqsadida biror bir uzrli sabablarni izlab topish, o'zini kasal qilib ko'rsatish, og'ir oila ahvolini vaj qilish va hokazo yoki ko'rsatuv berishdan sababsiz bo'yin tovlashi tushuniladi. Biroq birinchi instansiya sud muhokamasi davomida jabrlanuvchi va guvohlarning ish bo'yicha isbotlash ahamiyatiga ega bo'lgan holatlarni atayin buzib ko'rsatganligi, ko'rsatma berishdan bo'yin tovlaganligi bosh tortish maqsadida biror bir uzrli sabablarni izlab topish yoki ko'rsatuv berishdan sababsiz bo'yin tovlaganlik holatlari aniqlanmagan. Bunday holda jabrlanuvchi va guvohlarning qasddan yolg'on guvohlik berganligi hamda guvohlik berishdan bo'yin tovlagan jabrlanuvchi va guvohlarga nisbatan jinoiy javobgarlikka tortish uchun ayni paytda asoslar mavjud emas. Shuningdek, himoyachi Olmurodov tomonidan javobgarlikka tortilmagan, jinoiy javobgarlikka tortilmagan shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 417-chi moddasi tartibida ishni shu qismini alohida ish yurituvga ajratib, qo'shimcha protsessual harakatlarni bajarish uchun prokurorga yuborish haqidagi biz vajlari bilan kelishmadik. Endi Jinoyat protsessual kodeksining 417-chi moddasi talabiga ko'ra jinoiy javobgarlikka tortilmagan shaxs bo'yicha sud tergovi vaqtida o'sha shaxs tomonidan jinoyat sodir etganligini to'g'ridan to'g'ri ko'rsatuvchi holatlar aniqlangan taqdirda ushbu sud jinoyat ishini qo'zg'atish to'g'risidagi masalani hal etish uchun tegishli materiallarni ilova qilingan holda prokurorga xabar qilinishi haqida protsessual norma bor. Biroq himoya tomonidan ishda aniqlangan holatlarga ko'ra ushbu shaxslarni to'g'ridan to'g'ri jinoiy javobgarlikka tortish uchun asoslar mavjudligi haqidagi vajlar hamda asoslar keltirilmadi. Bundan tashqari himoyachi tomonidan shikoyat keltirilgan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 497-49 moddasida apellyatsiya shikoyatiga qo'shimchalar kiritish faqat sud majlisi boshlanguniga qadargina kiritilishi mumkinligi haqida deb protsessual norma mavjud. Shuningdek, mana 417-chi moddasi talabiga ko'ra jinoiy javobgarlikka tortilmagan shaxs bo'yicha ishni tegishli materiallarni prokurorga yuborish haqidagi mana bu biz vajiga qo'shilmadik hamda ushbu shikoyatlarga vajlarni biz qanoatlantirmasdan qoldirdik. Birinchi instansiya sud tomonidan Sattoriy Otabekka nisbatan jazo turi hamda me'yorini belgilashda birinchi instansiya sudi O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi plenumining sudlar tomonidan jinoyat uchun jazo tayinlash amaliyoti to'g'risidagi qarorini tushuntirishlariga, shuningdek Jinoyat kodeksining 7-chi moddasida belgilangan insonparvarlik prinsiplariga amal qilgan holda Sattoriyning shaxsini tavsiflovchi ijtimoiy hamda obyektiv omillarni, uning jazosini yengillashtiruvchi va og'irlashtiruvchi holatlarni, jabrlanuvchilarning da'vosi borligini, shuningdek sodir etilgan jinoyatning xususiyati va ijtimoiy xavflilik xususiyatini hisobga olgan holda Jinoyat kodeksining 139-chi moddasi 3-chi qismi sanksiyasida nazarda tutilgan ozodlikni cheklash jazosini, shu bilan birga uning jazosini yengillashtiruvchi holatlarni, ya'ni yagona boquvchi ekanligi, qaramog'ida voyaga yetmagan farzandlari hamda keksa ota-onasi borligi kabi yengillashtiruvchi holatlarni
sodir etilgan jinoyatning ijtimoiy xavflik darajasini jiddiy kamaytiruvchi holatlar sifatida to'g'ri e'tirof etgan holda qonun sanksiyasi, ya'ni jinoyat kodeksining 165-moddasi 3-qismida nazarda tutilgan ozodlikdan mahrum qilish jazosini eng kam qismidan ham kamroq jazo tayinlab qonuniy asosda hamda adolatli to'xtamga kelgan deb hisoblanadi. Shuningdek, Jinoyat protsessual kodeksining 468-moddasida ayblov kuni qarorisida ushlatilgan yoki qamoqda yoki uy qamoqda saqlangan shaxsni jazo tayinlash hamda jazo hisobiga kiritish to'g'risida qaror ko'rsatilishi belgilangan, biroq birinchi instansiya sudi tomonidan Oliy sud sudyaning 2024-yil 23-maydagi sud hukmi to'g'risidagi berilgan qarorlari hamda yuqorida qayd etilgan protsessual qonunchilik talablariga rioya qilmasdan qoldi. Sudni hukmining qaror qismida uni qamoqda saqlash muddatini 2021-yil 3-noyabrdan deb hisoblab ko'rsatib, xatolikka yo'l qo'ygan. Bundan tashqari, Fuqarolik kodeksining 123-moddasida aldash, zo'r va qo'l tutish, bir taraf vakilini ikkinchi taraf bilan yomon niyatda kelish ta'sirida tuzilgan bitim, shuningdek, fuqaro og'ir holatlar yuz berishi tufayli o'zi uchun o'ta noqulay shartlar bilan tuzishga majbur bo'lgan, ikkinchi taraf esa bundan foydalanib qolgan bitim, asoratli bitim, jabrlanuvchining da'vosi bo'yicha sud tomonidan haqiqiy emas deb topilishi belgilangan. Jinoyat protsessual kodeksining 276-moddasi talabiga ko'ra, jinoyat tufayli yoki aqli norasida shaxsning ijtimoiy xavfi qilinishi natijasida o'zini mulkiy ziyon ko'rgan deb hisoblovchi shaxs yoki uning vakili jinoyat ishi qo'zg'atilgan paytdan boshlab to sud tergovi boshlangunga qadar fuqaroviy da'vo bilan qo'zg'atishga haqli ekanligi belgilangan. Bundan tashqari, jinoyat protsessida fuqaroviy da'vo qo'zg'atmagan shaxs, shuningdek da'vosi ko'rilmasdan qoldirilgan shaxs uni fuqaroviy sud ishlarini yuritish tartibida qo'zg'atishga haqli ekanligi belgilangan hamda shunga o'xshash analogik tarzdagi tushuntirishlar Oliy sud plenumining 2016-yil 27-dekabrdagi jinoyat natijasida yetkazilgan mulkiy ziyonni qoplashga oid qonunchilikni qo'llash bo'yicha sud amaliyoti to'g'risidagi 26-sonli qarorida ham tushuntirishlar berilgan. Biroq birinchi instansiya sud tomonidan yuqorida qayd etilgan qonun talablari hamda Oliy sud plenum tushuntirishlariga rioya etilmasdan sud tergovi boshlangunga qadar jabrlanuvchi Shopuratov tomonidan sudga fuqaroviy da'vo qo'zg'atish haqida yozma yoki og'zaki shaklda murojaat qilinmagan bo'lsa-da, Shopuratovga fuqaroviy da'vo qo'zg'atish masalasini fuqaroviy sud ishlarini yuritish tartibida murojaat qilish tushuntirmasdan xususiy notarius Boboqulov tomonidan 2020-yil 2-iyul kuni tasdiqlangan Shopuratov va Sattorov o'rtasidagi tuzilgan Termiz shahar Istiqlol ko'chasi 6-uyida joylashgan 42-va 44-xonadonlar bo'yicha tuzilgan olib-sotish shartnomasini haqiqiy emas deb topib, shuningdek ushbu holat bilan bog'liq Termiz Ekoekspress loyiha ijrochi rahbari Shopuratovdan sudlanuvchi Sattorov foydasiga 234,835,000 so'm undirishni belgilab xatolikka yo'l qo'ygan. Bundan tashqari, Oliy sud raisatining 2018-yil 25-dekabrdagi RS-59/18 sonli qarorining 3-va 4-bandlarida iqtisodiy, fuqarolik va ma'muriy sudlarda, shuningdek barcha sudlarda ishlarni videokonferensiya asosida rejimda o'tkazish bilan bog'liq xarajatlar miqdorlari belgilangan. Biroq mazkur raisat qarorlaridan jinoyat ishlari bo'yicha sudlar tomonidan sud majlisining videokonferensiya aloqadan foydalangan holda o'tkazganligi uchun xarajatlar yoki protsessual chiqimlarni undirish nazarda tutilmagan bo'lsa-da, birinchi instansiya sud tomonidan sud majlisini videokonferensiya aloqa rejimida o'tkazish bilan bog'liq xarajatlarni Sattorov hisobidan undirib, xatolikka yo'l qo'ygan. Jinoyat protsessual kodeksining 497-moddasi 126-moddasida apellyatsiya instansiya sudi jinoyat ishi ko'rish natijalariga ko'ra sudni uni o'zgartirish to'g'risida qaror qabul qilish vakolatiga ega ekanligi haqidagi protsessual norma mavjud. Yuqoridagilarga rioya etgan holda sudlov hay'ati yuqorida qayd qilingandek sud hukmini notarius Boboqulov tomonidan 2020-yil 2-iyul kuni tasdiqlangan o'sha Termiz shahar Istiqlol ko'chasi 6-uyida joylashgan 42 hamda 44 xonadonlar yuzasidan amalga oshirilgan oldi-sotdi shartnomasini bekor qilish haqidagi qismini biz bekor qildik hamda shu bilan bog'liq Shopuratovdan Sattorov foydasiga 234,835
5000 so'm undirish qismini ham bekor qildik va jabrlanuvchi shoqiratga ushbu holat yuzasidan kelgusida qoravoy sud ishlari yuritish tartibida sudga murojaat qilishga huquqiga ega ekanligini tushuntirdik hamda yuqorida ta'kidlangandek sabtoviy hisobidan sud majlisini videokonferensiya rejimida o'tkazish bilan bog'liq 183,750 so'm protsessual chiqimlarni undirish qismini ham bekor qildik hamda sabtoviyga nisbatan tayinlangan ozodlikdan mahrum qilish jazosini o'tash muddatiga aniqlik kiritildi. Majlis ham rahmat. Sudlov hay'atini a'zolarimiz, sudlanuvchi, jabrlanuvchi, prokuror hamda himoyachilariga iboralari. Sudlov hay'atining a'zolaridan norozi tomonlar, sudlanuvchi, jabrlanuvchi, o'zi yoki himoyachilari tomonidan O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'atiga tegishli tartibda hujjatlarda kassatsiya tartibida shikoyat keltirish huquqi mavjudligi uchun tushuntiriladi. Tushunarlimi? Sud binosi yopiq, salomat. Bu qaytarildi. Bu boshqa joyga boshqa tushuntirish uchun qolgan.